Bu videoda obunachilarimiz tomonidan kelgan va TikTokdagi lifehack va bug videolarni tekshirib chiqamiz. Undan tashqari yana bitta challenge ham bor, uni ham bajarib chiqamiz. Va albatta unda videoni cho'zib o'tirmasdan boshlaymiz. Hozir esa o'tgan galgi videomizdagi 360 yuzlik qolibini aniqlab olamiz. Kelinglar aniqlab kelgunimizgacha sizlar shartlarni bajarib tursanglar, bu videomizga 360 yuzlik qo'yilgan, siz chiqib olishingiz mumkin. Shartlar juda oddiy, kanalga obuna bo'lishingiz kerak, videoga like bosib qo'yishingiz kerak va kommentariyada ID yozib qo'ysangiz, senga esa siz chiqib olishingiz mumkin. Like bosish degan gapim ko'pchilik ahamiyat bermasdan, o'shandan tushunmaydi ko'pchilik. Ya'ni like bosmagandan yutolmaydi. Xo'sh, aniqlaymiz. Hop, Javohir TP bir uz. Albatta biz bilan bog'lanib ID bersanglar, uychalarni tashib beramiz. Xo'sh, birinchi lifehack videomiz ko'rib olamiz. Hop. Hop, bu yerdan kiromadi. Yo'q, bunaqasi bo'lishi mumkin emas. Nimalar qotdi bu bola? Ye! A, yo'q, kirmadi. A, yo'q, jinni bola. Men xuddi o'sha joyga kelib oldim va hozir bizni tekshirib ko'ramiz. Bonito. Yo'q, hech qanaqa o'xshashlik. Umuman yo'q o'xshashlik. Tushunarsiz. Hali hech qanaqa o'xshashlik. Baribir ham yo'q. Baribir ham. Hech qanaqa o'xshashlik sezmayman men hozircha. Unda lekin birinchi urinishda o'tib ketgan ekan. Birinchi urinishda unda shundoq sakrab o'tib ketgan ekan. Xuddi mana shu joydan sakragan. Video qaytarib ko'rsanglar ham bo'ladi. Xuddi mana shu joy, lekin menga cho'tib o'xshamayapti. Balki optajashgandir bu bugni. Menimcha optajashmagan. Optajashgan yo'q o'xshamayapti cho'tib. Mana cho'tib sakrashim xato bo'ldi. Aniga g'alati sakrayapti. Bu sal anaqa kontakt bo'ldi, qanaqadir nimadir bo'ldi. Hali yugurib kelib sakrashdi. Qanaqadir o'xshashlik bo'ldi, lekin o'xshamayapti. Короче, bu lifehackimiz o'xshamaydi, lekin mana bitta kirsa, bu yerdan ham kirsa bo'ladi-yu. Chiqsa ham bo'ladi. Nimaga unda yo tarafdan kirishimiz kerak? Xo'sh, bu lifehack ishlatsanglar bo'ladi, lekin mana tegi uchi bo'lsa, lekin foydasi bor. Agarda sizlarda ham o'xshab qolishi mumkin, nabodo shu joyga kelib qolsanglar, bir marta qilib ko'ringlar, balki birinchisi shunda o'xshab ketar va lifehackdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Lekin menda o'xshamadi, demak bu hozircha men uchun fake hisoblanadi va albatta unda biz keyingi lifehack videomizga o'tamiz. Xo'sh, keyingi lifehack videomiz bu gilamda bo'ladi. Gilamni ko'tarish qiyin bilsanglar, mana bunaqa chiqib, sekin chiqadi. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 8 sekundcha atrofida chiqyapti. Va buni tez chiqadigan yo'li ham bor. Men hozir sizlarga buni o'rgataman. Xo'sh. Bosasizlar switchni, bunday qilasizlar, bo'ldi. Tepaga chiqib ketadi o'zidan o'zi. A, bu yerda yana ozgina kutish kerak ekan. 2 sekundcha kutilarga tepaga chiqishini ozgina. Nu lekin oddiy chiqqandan ko'ra ancha tezroq. Bu lifehackdan bemalol foydalansanglar bo'ladi. Xo'p. Bu lifehackimiz iPad, iPhone'da 100% o'xshaydi, lekin Samsung'larda, Mi'larda o'xshaydimi bilmayman. Albatta sizlar tekshirib ko'ringlar u telefonlarda, balki sizlarda ham o'xshab qolar o'sha telefonlarda. Biz esa unda keyingi lifehack videomizga o'tamiz. Xo'sh, keyingi lifehack videomiz qani ko'r. Yo, bunaqasi fantastika-yu. Hop, kirib oldi. Qana qilib chiqamiz endi? Nima qilyapti bular? Вообще kubli. Xo'sh, keyingi lifehackimizni tekshirgani xuddi o'sha joyga kelib oldim. Xuddi o'sha uy, xuddi o'sha xona, xuddi o'sha joy. Va hozir tekshirib ko'ramiz. Buni bu uy kirishi oldin boshqa joylar ham bor edi, lekin hozirda oson yo'li chiqibdi. Shunday kelam, sakratsa bo'ldi ekan. Men o'xshaydiman, lekin videoda o'xshagan 100% hech qanaqa montaj degan narsa yo'q. Yo, negadir o'xshamayapti. O'xshaydigan narsa lekin. To'xtaylar, men sakrashda chiqib keladi-yu o'zi. Sarg'ayadi ozgina. Nima narsa bo'lar mumkin, ko'ramiz.
sakraydigan narsa sarg'ayib qolish kerak. Nima bunaqa sarg'ayish kerak? Kim sarg'aymayapti? Yo'q, yo'q. Bu juda o'xshamasa kerak. Qani mana buni qilib ko'ramiz. A, yo'q, bu qaylmini qilib qo'yishdi uje. Yana bu yerda qilib ko'ramiz. Buni o'chirib qo'ysam. Ha? A, yo'q, mana qaylar ekan, qaylar ekan. Nega hozir qaylmadingiz o'zi? A, mana. Sizlarga bitta lifehack bu, lekin shekir kech iloji yo'q. Bu yoqdan kirsangchi, yo, bu yoqdan kirish ham iloji yo'q. Lekin ichida nima borligini ko'rib oldim. Bu boshqacha lifehack edi, lekin bu lifehack o'xshamadi. Videoda ko'rsatilgan lifehackimiz o'xshamadi. Sizlar ham sinab ko'ringlar, balki sizlarda o'xshab qolish ehtimoli bor. Biz esa undan keyingi lifehack videoyimizga o'tamiz. Xo'sh, keyingi lifehack videoyimiz ko'ramiz. Hop, menimcha George pulni tog'a bo'lish kerak va portal orqali. Yo'q, bunaqasi bo'lishi mumkin. Nimalar qotdi odamlar? Qanaqa qilib tajashdi PUBG'larni? Men lifehack tekshirmaganman. Achib ketganiga shuna qilib tajashdi. Vashcha nima qilib tajashdi? Tushunarsiz. Lekin o'sha tekshirib ko'ramiz va albatta fake yoki fake emas ekanini bilib olamiz. Xo'sh, mana videoda ko'rsatilgan joyga kelib oldim. Adashmasam, xuddi mana shu joy bo'lish kerak yoki pastroqmidi. Endi biz o'tirib FPP qilib, anaqamizni mana shu joy ko'k chiqqanda shunda bosishimiz kerak va kirib ketishimiz kerak ichkariga. Vo. Kirmaymiz. Yetdim ko'k kirmaymiz edi. Uval ketdi ko'p bittasi. Hayana boshqa yerdan qilamiz. Yo'q, yetdim ko'p. Men sal xatoroq qo'rdim. Hozir yana boshqa yerdan qilamiz. Mana bu yo'q bo'lsa testik. Xo'p, ikkinchi urinishimiz. Yana qilib ko'ramiz albatta qaytadan qilmasak bo'lmaydi. Yo, bunaqa emas edi, bunaqa qo'yishimiz kerak edi. Yo, bu sal uzoqroq. Topdimi? Joyini topdimi? Yo'q, topa olganim yo'q. Bu chetga vashcha o'tmayapti, umuman qimal o'tganim yo'q bu yerdan. Yo, portal bo'lma, anaqmayapti bu. Bu yo'qsa. Nega? Xo'sh, men videoni qaytadan zo'r qilib, yaxshi qilib tushunmasam, umuman o'xshatmayman. Videoni ko'rdim va men qaytadan ko'rib tushundim qanaqa qilishni. Endi bilmadim, bu o'xshasa kerak. Qaraylar, ichi ko'rinyaptida menga. Masjidga qo'ydilar ekan, xuddi mana shu joyimizga qo'ydi. Shu joyga qo'ydi. Nega menda qo'yilmayapti? Chemo unaqa bo'lyapti. Mana shu joyga qo'ygan ekan. Ichkarilar ham ko'rinib ketyapti. Nega unaqa bo'lyapti bu endi? Nega? Unaqa, xuddi mana shu joyga qo'ygan, mana mana shu nashga kelgan, mana shu joyimizga shunday qo'ygan. Buni bosib qo'yaylikchi, balki tushib qolar joyiga. Yo. Umuman, o'xshashga harakat qilayotgani yo'q, bir tin. Yo, mana ko'rasizlar, chiqirgani bilan baribir chiqmayapti ko'k narsa. Qani oxiriga chiqib olaylik, balki bitta chiqib qolar. Yarim chekib turish kerak ekan. Yarim joyi chekib turmasa bo'lmas ekan. Muhabbatin izla. Yo, bo'lmas. Ha?
Mapruz. Şto, mana nima qilib qo'ydim? Ma prosta taxmin qilib qo'yuvdim men buni. Ma o'zim topdim bu joyni. Lifehackni topdim, ma o'zim topdim bu joyni. Zo'r ham o'zim topib qo'ydim. Adashib. Xuddi o'sha joy, lekin ma boshqa joydan kirish topib qo'ydim adashib. Yo'mni yetib o'tadi mana. Faqat bosh chiqarib ochish kerak. Granatamiz o'tadimi? O'tadi granata ham. Ya, faqat bosh chiqarib ochish kerak. Bu ashy zo'r joy ekan-ku. Top qo'yganim, qaranglar, g'orning ichida mana joy bor ekan. U lifehackda ko'rsatilganda o'xshamagandi, lekin men o'zim qilib o'xshata oldim. Albatta bunga like bosib qo'yinglar. Like bosinglar. Foydalaninglar sizlar ham bu lifehackdan va Survivor'ga chiqayotganlar uchun bu ham foydali lifehacklardan bittasi hisoblanadi. Albatta bu lifehackimizdan foydalaninglar. Xo'sh, keyingi lifehackga o'tamiz. Yo'q, qaroq kuroldi. Yo'q, yana qaysi bo'lishi mumkin emas. Gap yo'q. Xo'sh, tekshirib ko'ramiz avvalatda. Fake yoki fake emasligini bilib olamiz. Mana o'sha joyga ham kelib oldim va menda portal bor. Qayerga buni chekish iloji yo'q menimcha. Bunaqasi bo'lmasa kerak endi. Bunaqa darajada kirishi fantastika o'zi kerak endi. Mana buni ham chasib qo'yganman aka. Mana qo'yibdi. Mən digər tərəfə çəkilməyibdi. Hazır yəni başqa qoyuruz. Yaxşı? Yo. Yo, babram kirmədi. Hazır yəni başqadan. Görəmən 2 ta portal var hələ. Menimcha zo'r qo'ydim. Menimcha zo'r qo'ydim. Bu qanaqadir kirgan. Qarayda qanaqadir kirgan deb aytdi. Zo'r qilib qo'ydim. Ne qaraylar kirib ketish kerak o'zi. Ye. Ye. Bu ko'rmay yaptı bu oyunu. Ne kaç kere ben senin oy? Bağıran kırma yaptı. Gördü ile bu life hackimiz hazırdı bununla işlemiydi. Ve bu life hackimiz de değil mi? Fake diyemize çünkü başka yeter diyen arsamızdan yok. Şimdi ise bize en kıyın bugün challenge'ımızı bacarışki otamızı. Hop, şimdi bize de okur giyanakamız challenge bacaramızı. Challenge'ımız elbette Moşine'de bunu omna qilib shashka qilib o'tib ketish. Hozir ko'rib olamiz albatta va keyin bajaramiz. Gap bo'lishi mumkin emas, gap bo'lishi mumkin emas. Nechta tezligi chiqqan ekan? Tormozni qo'yib yubordim o'zi ko'ringlar-da. Mana hamta ozgina tepdi. Nechta tezligi chiqqan ekan? Nima deb o'ylaysizlar? Nechi bu? Video menda ham xira va albatta sizlarda ham xira, chunki videoni o'zi xira. Xo'sh, mana 122. Bog'i 100. 120, yo 120 emas, 122 atroflari yurdi va albatta bajarsa bo'ladigan challenge va hozir albatta bu challenge'imizni ham bajarib ko'ramiz. O'tgan safar ham challenge bajargandim. U videoni shorts videomizga kirib ko'ra olishingiz mumkin. Xuddi shunga o'xshash challenge video ham albatta ko'rib olishingiz mumkin. Mana o'zida bor challenge bajaryapti. Bu challenge'imizni bu moshinada bo'lmaydi, bu moshinada juda ham qiyin. Bu vazda qilib ko'ramiz o'shandan.
Bu sekin yürüp gidiyor. Vov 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 yapmış. Evet, challenge kıyılgın seyri olmuyor bu. Spawnmadı hocaya challenge çıkana kalıyor. Daha yok, hazır hocam. Çünkü daha iyi dağlanan, daha iyi dağlanan. Daha iyi dağlanan, daha iyi dağlanan. Daha iyi dağlanan, daha bacar. Bu maçtan uçum geri gidi. Bu oldu bana. Challenge'ımız bacarıldı. Prost'ı az yine sekir rock koydum. Ve hazır ben yine boş katına kaydıp tez rock oluşacak hareket bulamam. Tabi. Kanon'da kettu. Ateş mesela maçtan kırdı ya. Maçtan oydan kırdı. Tutal uzan. Böyle adam ne okurdu? Ne oldu? Gazdan kodum olmasın diye hareket bulamam. Lekin u ham olganda de. Respekt oldi. Tamam. Wo bajarildi. Bajarildi. Challenge'imiz bajarildi. 100% azgina azgina to'xtalish bo'ldi, chunki to'xtamadim, to'g'riroq gazdan qo'limni oldim va undan tashqari hech qanaqa formiz bosganim yo'q, yoki de to'xtab azgina ana qo'yganim yo'q. Va challenge'imiz 100% bajarildi. Qiyin deb o'ylagandim, lekin ancha o'rganib ketdim. Men bir challenge bajarib, sizlar challenge berib o'rgangandan keyin bajarib o'rganib ketaman deb. Albatta shunaqa challenge'lar bo'lsa, bemalol belgilab, yoki de aplikatsiya qilib, TikTok'da, Instagram'da bemalol belgilab ketishingiz mumkin. Biz esa shunaqa challenge'larni bajarib ko'ramiz. Albatta videoga like bosing, videoga like bosishi hozir gaplarning aloqasi yo'q edi, lekin like bosing. Challenge bajarganimiz uchun de bitta like bosing. Xudo xolasa yana challenge'lar bo'lsa, albatta keyingi videolarimizda yana bajarishga harakat qilamiz. Mana ko'rganingizdek, lifehack baglarni tekshirib chiqdik va albatta oxirida bitta challenge'imiz qo'ydik va albatta videoni oxirigacha ko'rib turib, haligacha like bosmagan bo'lsangiz, bitta bosib qo'ying. Bilaman, sizga like bosib qo'yinsa-chi, nima qilib bermaysiz. Kerakli bitta ahamiyat beringlar, mana mash gapni eshitursizlar, ahamiyat bering, bitta bosib qo'yinglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi, prosta bizga katta like ko'proq bo'lsa, ko'proq kontent qilgisi keladi odam. Like biz uchun katta energiya beradi, qanaqadir energiya beradi va bizga ko'proq kontent qilishimizga bu yordam beradi. Kerakli bitta bosib qo'yinglar. Va albatta videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Paka-paka.